halol luqma, rauf jilasun bo'lgan voqeaga asoslangan. Ikkinchi qism. Nafs eng katta dushman. Ishxonaning egasi Shukuru Gurbuz degan odam ekan. Sultan hammomda katta ulgurji mato do'koni bor edi. 60 yoshda bo'lishiga qaramay tetik, yosh ko'rinardi. Sirsoqol, badavlat kishi. O'ziga bino qo'ymagan, manmanlik yo'q. Oddigina kiyingan. Rasmiyatchilikni yoqtirmas ekan. Shirin so'zli, doim kulib turadi. Ilk tanishuvda Yusufga "Xush kelding" deb nasihat qila ketdi. Qara lekin ish ko'payib ketdi deb namozingni bir mahal ham kanda qilish yo'q. Zero Xudoning oldida qarzini uzmaydiganlar bilan ishlashni xohlamayman. Xaridorlarga matoni o'lchayotganingda metrga yaxshilab qara. Birovning haqqi bo'ynimda qolib ketmasin. Matolarda kamchilik bo'lishi mumkin. Agar nuqsini ko'rsang, u xaridorga albatta uning kamchiligini aytib qo'yay. Molni sotaman deb zig'ircha ham yolg'on aralashtirmaysan. Senga shularni aytmoqchi edim. Qani ishlab ko'raylikchi. Meni Xudoning ham, xaridorlarning ham oldida uyaltirib qo'yma. Yusuf boshliqning qo'lini o'pdi. Xudo xohlasa sizni uyaltirib qo'ymayman. U juda xursand bo'lib, g'ayrat bilan ishga kirishdi. Kunlar bir-birini quvlar. Yusuf har kuni yangi ishida nimadir o'rganardi. Shukuru Gurbuzning sofdilligi, odobi Anadolining turli viloyatlaridagi xaridorlar ishonchini qozongan. Har kuni bo'lmaganda 4-5 xaridor Anadolidan kelar, buyurtmalar berib ketardi. Yusuf xaridorlarga qanday muomala qilishni bilardi. Ular so'ragan mato tokchaning eng tagida turgan bo'lsa ham, ustidagilarni tushirib molni ko'rsatardi. Ish tugab xaridorlar ketgandan keyin mollarni yana joyiga taxlab qo'yishdan erinmasdi. Oradan 5 oyga yaqin vaqt o'tdi. Bir kuni ertalab Shukuru og'a do'kon sotuvchilarini yig'ib, ularga ba'zi mollarning ishlab chiqaruvchisi bo'lgan fabrika chegirma qilayotgani, shuning uchun ham bunday mollarni tezroq sotib yuborish kerakligini aytdi. Ana o'sha kuni Yusufning ichida qandaydir g'ulg'ula paydo bo'ldi. Ayni mollardan chegirma bo'lganini xaridorlarga aytmay turib, hozirgi qimmat bahoda sotish qanday bo'lar ekan? Ulardan tushadigan foyda, daromad halolmikan? Bu fikrini hammaning oldida boshliqqa aytish oralarga noxushlik tushishini xohlamadi. Lekin aytmasa ham bo'lmasdi. Tushlik vaqtida to'g'ri rahbarning xonasiga kirdi. Ba'zi mollarning narxida o'zgarish bo'lgani xaridorlarga aytiladimi, yo'qmi deb so'radi. Shukuru og'a Yusufdan buni kutmagani uchun hayron bo'lib, narxning tushganligini aytsak, o'zing o'yla, xaridor bizdan o'sha mollarni oladimi? Unday bo'lsa biz zarar qilamiz, deb mavzuni yopmoqchi bo'ldi. Javob Yusufni qoniqtirmadi. Ba'zi mollarda chegirma bo'lganini eshitgan xaridor mendan bu matolar ham o'shalardan emasmi deb so'rasa, qanday javob beraman? Shukuru og'a yana qisqagina, mening xabarim yo'q deysan, qo'yasan. Yusuf bu javobdan muzlab ketdi. Ishga kirganimning birinchi kunidayoq yolg'on gapirma, deya tanbeh bergan shu odammi? Shukuru og'a uchun dunyo manfaati ustunroq ekanda. Yana nimalar demoqchi bo'ldi, ammo ish boshqaruvchisi chaqirib qoldi. Yusuf xomush chiqib ketdi. O'sha kecha ko'ziga uyqu kelmadi. Ming umid bilan ishga kirgan. Kimsan Shukuru hojidek insondan bu gaplarni eshitish Yusufga og'ir botdi. Bir musulmon kishi chegirmali molni bilib turib baland narxda o'z dindoshiga indamay sotib yuborishi to'g'rimi? Shundoq ham Shukuru og'a mollarning narxiga o'zining yaxshigina ustamasini qo'yib sotardi. Shukuru hojidek insonning ozgina dunyo matohini deb nafsiga qul bo'lishi Yusufga yoqmayotgandi. Shundan keyin necha kun o'tdi. Ishidan halovat topmay qoldi. Boshlig'iga bo'lgan ishonchu muhabbati oldingiday emasdi. Vaholanki uni juda yaxshi ko'rar. Hatto yo'qligida ham orqasidan maqtab yurardi. Kunlar o'tdi. Do'konda ba'zi turdagi mollar tugab qoldi. Omborda mol bo'lishiga qaramay, ayni o'shalarning do'konga chiqarilmayotgani Yusufni o'ylantirib qo'ydi. Bir kuni ish boshqaruvchisidan buning sababini so'raganda, "Ey, hamma ishga burningni suqavermasang-chi?" degan javob oldi. Ammo Yusuf tinchimadi. Tasodifan tez kunda ba'zi mollarning narxi oshishi va o'sha mollar atayin saqlanayotganini eshitib qoldi.
Xullas pichoq borib suyakka taqaldi. Bu ish Alloh oldidagi qarzlarni sidqidildan uzish haqidagi og'iz to'ldirib gapiradigan kishiga munosibmi? Yusuf boshliqning eshigini taqillatganda so'nggi qarorini qabul qilib bo'lgandi. Shukr hoji uni har doimgidek ochiq yuz bilan kutib oldi. Kel, kel, o'tir, eshitaman. Yusuf dadil gap boshladi. Bir masalaga oydinlik kiritish maqsadida oldingizga keldim. Meni ishga olayotganingizda yolg'onni yomon ko'rishingizni, xaridorlarga yolg'on gapirmasligim kerakligini aytgandingiz. Ammo afsuski oxirgi paytlarda buning aksini ko'rayotgandekman. Masalan, dedi hoji. Esingizda bo'lsa, ba'zi mollarning narxi tushganini xaridorlarga aytmasdan tezroq sotib yuborishimiz kerakligini buyurgandingiz. Men buning to'g'ri emasligini tushuntirishga urindim, ammo uddalay olmadim. Undan keyin narxi oshishi kutilayotgan mollarni sotish o'rniga omborda saqlanayotganini ko'rdim. Ish boshqaruvchisiga buning to'g'ri emasligini aytganimda, hamma ishga aralashaverma dedi. Bu gaplardan sizning ham xabaringiz bor deb o'ylayman. Sizdek o'z dini ko'rsatmalarga sodiq insonning bu ishlarni noto'g'ri deb bilib, ishdan ketishga qaror qildim. Gaplarim sizga og'ir botmadi deb umid qilaman. Bir iltimosim bor, agar mendan haqingiz bo'lsa, rozi bo'ling. Men sizdan roziman. Alloh rozi bo'lsin. Hoji Yusufning gaplaridan karaxt bo'ldi qoldi. Nimadan so'z boshlashni bilmay chaynaldi. Yusuf o'rnidan turib, qo'lini uzatdi. Hoji og'a go'yo robotga aylangandek edi. U ham qo'lini berdi. Yusuf xonadan chiqib ketayotganda Hoji og'a chuqur o'yga tolib o'tirardi. Yusuf bir muddat ko'chalarni aylanib yurdi. Fotihdagi o'sha qahvaxonaga yana borgisi kelmadi. Shom namozini o'qib bo'lgach, har kecha tunaydigan eski mehmonxonaga bordi. Mehmonxonaning ish boshqaruvchisi Xalil ismli bir yaxshi kishi edi. Kechki ovqatni birga yeyishdi, keyin o'tirib dardlashdi. Yusuf o'sha kuni boshidan kechirganlarini aytib berdi. Xalil amaki, qishloqqa qaytishdan boshqa choram qolmadi deb o'ylayapman. Qo'limda biroz yig'ib qo'ygan pulim bor, lekin bo'lib o'tgan ishlardan keyin uning ham halolligiga shubha qilib qoldim. Bu pullarga xotinim va bolamga qanday qilib narsa olaman? Yusufning gaplari Xalil amakining yuragini siqdi. U ham ancha oldin qishlog'ini tashlab bu yerlarga kelgandi. Turli joylarda ishlagan. Bundan 13 yil ilgari mana shu yerga kelgan. Avvalgi ancha yil hammolchilik qilgan. Keyin esa pul evaziga ish boshqaruvchilik lavozimiga ko'tarilib olgan. Amaki choy damlab piyolalarga choy qo'ydi. Sigaretasini tutatib, choyini ichdi. Nogahon bir nima esiga tushdi shekilli Yusufga. Menga xirajiyan, bir narsani o'ylab qoldim. Qarshimizdagi karvonsaroyda bir odam bor. Ahvoli sendan yaxshiroq mastru, lekin qalbi toza inson. Kechagina gaplashgandim. Har kuni erta turib, qo'liga xalta olib ko'chaga chiqib ketadi. Kechgacha ko'chadagi qog'ozlarni yig'ib yuradi. Yonidagi bir nechta yoshi katta odamlar ham shu ishni qilar ekan. Aytishicha oyiga 3-4 ming lira pul topar ekan. O'zi ham senga o'xshab ketadi. Agar xohlasang, bu yerga chaqirib, gaplashib ko'raman. Bahonada tanishib olasizlar. Mayli desang, senga yordam beradi, birga ishlaysizlar. Nima deysan? Bilmasam rozi bo'larmikan? Xalil amaka o'rnidan turib, kurtkasini kiydi. Eshikdan tashqariga chiqayotib, Yunusning o'zi bilan gaplashaylikchi. Nega yo'q desin? Dedi. Yusuf, xudo biladi. O'sha kuni Shukr hojining do'konidan chiqayotganda boshqa ish qidirmayotgandek edi. Holbuki har doim xudo posho deydigan o'zi emasmi? Xudo o'z qulini och qoldirarmidi? Hatto tuproq tagidagi chumolilarning rizqini berishga qodir bo'lgan zot Yusufning rizqini kesarmidi? Assalomu alaykum. Mana senga Yunus. Xalil amaki o'zi bilan chamasi 15-16 yoshlardagi bir bolani yetaklab kelgandi. O'sha kecha ancha gaplashib o'tirishdi. Yunus Yusuf bilan birga ishlashga jon deb rozi bo'ldi. Ko'rinishidan iflos ishga o'xshaydi, ammo qo'lingga toza pul keladi. Hali bu ishni yoqtirib qolasan. Yusuf ham xudo xohlasa deb qo'ydi. Shunday qilib ertasiga bomdod namozidan keyin Fotih masjidida ko'rishishga kelishib olishdi.
Yangi ish, yangi olam. Fatih masjidida bomdod namozini o'qib bo'lgan jamoat asta-sekin tarqalmoqda. Yusuf esa hali ham o'z joydan qimirlamay ikki qo'lini ochib, Yaratganga iltijo qilayotgandi. Ey bor Xudoyam, olamlarni yo'qdan bor qilgan zotsan. Har jonning rizqini beruvchi o'zingsan. Ey Robbim, o'z lutfing bilan yaqinda farzandli bo'laman. Unga halol luqma berib, musulmon bir bandang qilib katta qilish istagimni qabul eyla. Meni boy qiladigan harom luqmadan, yolg'on evaziga qorin to'yg'azishdan, senga osiy bo'ladigan eng kichik gunohdan ham o'zing asra. Meni nafsimga qul, shaytonga masxara qilma. O'zingga tavakkal qildim. Duoga berilib ketganidan yoniga Yunus kelib o'tirganini sezmay ham qolibdi. Keyin masjiddan chiqishdi. Yaqindagi do'kondan kulcha olib qahvaxonada yengilgina nonushta qilishdi. Keyin esa to'pqopidan sal narida joylashgan baland qadimiy binoga borishdi. Yunus Yusufni boshlig'i bilan tanishtirdi. Bu akam ham biz bilan birga qog'oz to'playdi. Bir do'stim tavsiya qildi. To'g'ri so'z, yaxshi odam. Ishonishingiz mumkin. O'zim kafilman. Boshliqning ismi Rustam ekan. Gavdali, qo'ng'ir mo'ylovli odam. Yusufni sinchkov kuzatganday bo'lib, agar Yunus olib kelgan bo'lsa, ishlayverchi ko'ramiz. Ko'p ishlasang, qo'lingga ham ko'proq pul tushadi. Yusufga katta qop berishdi. Ismi bilan manzilini daftarga yozib olib, oldindan avans sifatida 500 lira ham tutqazishdi. Keyin Yunus bilan birga ishga yo'l olishdi. Ikkalasidan boshqa yana ancha kishi bu ish bilan shug'ullanarkan. Yusuf atrofidagilarga g'alati qarayotgandi. Yunus: "Aka, bularning hammasi nonini shu mayda-chuyda qog'ozlardan topishadi. Mayda deb parvo qilmassiz u, ammo hammasining cho'ntagida to'la pul. Qog'ozlar, tarozilar hammasi daftarga yoziladi. Haftaning oxirida to'plangan qog'ozlarimiz evaziga pul olamiz. Rustam og'a pul borasida ancha baquvvat odam. Pulga o'ch odamdek ko'ringani bilan kerak joyda sarflashni ham biladi. Ba'zan so'raganimizda oldindan bo'nak ham berib turadi. Qani endi biz ham bismillah deb bugungi ishimizni boshlaylik." Yusuf o'sha kuni yangi ishni boshladi. Har kuni erta sahardan ishga chiqib ko'chama-ko'cha yurardi. Oyoq ostidan chiqqan qog'ozlar bilan qopini to'ldirardi. Ishining kirligi va og'irligi uni tashvishga solmasdi. Tushlarining ro'yobga chiqishi uchun hali ko'p ishlashi, kichkintoyini esa peshana teri bilan topgan puliga katta qilishi kerak. Kerak bo'lsa oqova chiqindi suvlarni tashiydi, ammo haromga qo'l urmaydi. Yangi ishida do'stlar ham orttirib oldi. Kech tushishi bilan to'pqopining tashqarisidagi angarda yig'ilib, to'plangan karton qog'ozlarni topshirishardi. Keyin hamma uyga tarqalardi. Yusuf charchamasdan qaytanga charchoq uning ishlashga ishtiyoqini kuchini oshirardi. Kechqurunlari allamahalgacha uxlolmay qishlog'iga boy bo'lib qaytishni xayol qilardi. Qo'yini, qo'njini, xotini va farzandi uchun olgan sovg'alar bilan to'ldirib qishloqqa qaytayotgani ko'z oldidan ketmasdi. Ba'zan birga ishlaydigan og'aynilarini ham o'ylardi. Hammasining o'ziga yarasha dardi bor. Kimningdir onasi kasal, kimning otasi yurolmay qolgan, yana kimningdir esa ukalari yolg'iz qolgan. Ularni boqish uchun quyosh chiqqandan to botqunga qadar axlat titib yurishardi. Hammasining ko'ngli toza, yaxshi insonligi bilinib turardi. Qo'llari ust-boshi havas qilarli emas, lekin qalbi pok. Vijdonli ekanliklarini hech kim inkor eta olmasdi. Ayniqsa ularning orasida namozxonlar ham borligidan Yusuf juda xursand edi. Do'stlari avvalo Xudodan qo'rqishardi. Oralarida ibo hayodan mahrum, odamiylikdan chiqib ketgan yuzsizlar yo'q edi. Faqiron, ammo Xudoga tavakkul qilib yashashardi ular. Ibish ismli bir yigit bilan juda ahil edi. Ibishning endigina mo'ylovi chiqa boshlagan. Yusufni juda yoqtirardi. Bir kuni unga: "Aka, men sizni yaxshi ko'rib qoldim. Qanchalik qiynalib ishlayotganingiz ko'rinib turibdi. Har kuni mehmonxonaning burchaklarida tunashingiz meni qiynayapti. Uyimiz tor bo'lsa ham barimiz keng. Siz uchun joy topiladi. Mehmonxonaga pul sarflaganingizdan ko'ra bizning uyga keling. Nima bo'lganda ham qozonimiz qaynab turibdi. Onamizning pishirgani hammamizga yetadi. Kiyimlaringizni ham toza qilib yuvib beramiz," dedi.
Yusuf oldinga u yerga borgisi kelmadi. Ibish ham so'zida turib oldi. Bu kambag'al oilaga oz bo'lsa-da yordamim tega qolsin degan o'yda rozi bo'ldi. Ibishning otasi Adham amaki ham ancha qarib qolgan. Yaqingacha qurilishda ishlagan ekan, lekin kutilmagan baxtsiz hodisa tufayli to'shakka mixlanib qolgan. Onasi Habiba aya kunni eriga qarashi bilan o'tkazar. Ibishning yuki yengillasin deb imkon bo'ldi deguncha qo'shnisining uyiga chiqib farroshlik qilib turardi. Ular o'z hayotlaridan nolishmasdi. Yaratganga bo'lgan ishonch e'tiqodlari cheksiz. Undan keladigan har qanday musibatlarga bo'yin egib hayot kechirishardi. Ibishning topgan puliga shukr qilib kun ko'rishardi. Endi Yusuf ham bu oilaning bir a'zosiga aylandi. Keksalar xuddi o'z ota-onasi kabi mehribon edilar. Yusufning yordami bilan ularning ham hayotlari ancha yengillashgandi. Aslida Ibish ham uning ota-onasi ham boshida bu yordamni qabul qilishmadi. Ammo Yusufning o'zi agar olmasangiz sizlar bilan qola olmayman deganidan keyingina rozi bo'lishdi. Yusuf yangi ishidan va Ibishlar bilan yashayotganidan mamnun edi. Faqat kunduzlari masjidda jamoat bilan namoz o'qiy olmayotgani uni qiynardi. Ertalabdan kechgacha ko'chada axlat tutib, qog'oz yig'ib yurgani uchun ust boshidan keladigan qo'lansa hid tufayli jamoatga qo'shilishni istamadi. Shuning uchun biror bir masjid hovlisida yoki boshqa biror ochiq joyda namoz o'qib yurardi. Har namozdan keyin duoda oilasi bag'riga tezroq borishni so'rardi. Hamqishloqlari bilan ko'rishmaganiga ham ancha bo'ldi. Bomdodni o'qib bo'lib katta qopi bilan ishga chiqib ketar. Xuftongacha ko'chalarda qog'oz to'plardi. Boshliqning o'ng qo'li qog'ozlarni qabul qilib oladigan Xalil og'aning ham nazariga tushgandi. Ko'pincha qog'ozlarni topshirib bo'lgach, Xalil og'aning joynamozida xufton namozini o'qib olar. Keyin birga tolma choy ichardi. Iloji boricha boshliq bilan gaplashmaslikka harakat qilardi. Rustam og'a biroz o'ziga bino qo'ygandek ko'rinardi. Ishchilarning hammasi ertalabdan kechgacha uning talabi bo'yicha ishlashsa ham, shu ham qog'ozmi, hech narsaga yaramaydigan qog'ozlarni nega yig'ib kelaverasanlar? Deya verib ko'pchilikni bezdirib yuborgandi. U samimiy tuyg'ulardan shunchalar uzoq ediki. Bir kuni oqshom uyga qaytganida Ibish xomush kutib oldi. Habiba aya uyda ko'rinmasdi. Adham og'a ham tashvishli nigoh bilan Yusufga qarab turardi. Ibish o'sha kuni bo'lib o'tgan voqealarni so'zlab berdi. Aytishicha Habiba aya erga sut olgani tashqariga chiqqanda bir mashina urib qochib ketibdi. Uni qo'ni-qo'shnilar darhol kasalxonaga olib borishdi. Onaning ahvoli biroz yaxshilanibdi, ammo bir necha kun kasalxonada qolishi kerak ekan. Endi Adham og'aga kim qaraydi? Halol luqma. Rauf Jilasun. 2-qism tugadi.